Salom aziz do'stlar, xush keldingiz bugungi 15-videomizga. Xo'p, bugungi 15-Flutter videolarimizda birga o'qib borasiz do'stlar, nimani, ya'ni birlar bir safhani açmakla va yapmakla, ya'ni bir safhani içine giriyoruz, ya'ni first bazı göstereceğiz. Bunlar onu bugün o'qiymiz. Bir safhani ne deb bilar, ne qaysi tariqada bilar bir safhani açıp bilasiz deb o'qiymiz. Xo'p, kelin bilar do'stlar, ko'p orqamizdan bilar dersi shuru edelim. Xo'p, Oğla bir projelerimizi açacağız. Bu projeyi müsaade olsun diye açıyorsunuz. Son birden bu projeyi آماده açtım. Birden bir tanesinde ne gerek? Istetli soruyorsunuz. Istetli bename app. Bunun adını verebiliyorsunuz. Son birden bir tane ne koşuyorsunuz? Material app. Material app. Material app'ın içinden home açıyorsunuz. Son birden library label'ın üstüne rastgele geçiyorsunuz dostlar. Böyle en yukarıda var new. New geliyorsunuz. En aşağıdaki üçlenciden geliyorsunuz, takıyorsunuz dart file deyip. Bunun üstüne geçiyorsunuz, ad veriyorsunuz. Bir sayfanızın adını veriyorsunuz. Mesela olsun homepage. Home olsun diyecek. Ben birden home'u birden type edeceğim. Qarangda birler bir sayfa hali geliyor. Şimdi birler yanına bir sayfa namani bilib etmeli böyle. Böyle import edeceğiz. Namani material app. Import material dot dart. Xo'p, bu yerdan kelyapsiniz do'stlar, bular birdan void men qo'sha bilmasin deb. Bu yerdan bular stateless qo'shasiz. Bu yerdan stateless ya'ni ad qo'yasiz, masalan, masalan homepage, ya'ni her qaysi dilingiz, ya'ni her raqam qo'ysangiz o'zimiz o'z dilingizdan raqam qo'ysangiz, hatto g'alati bo'lsa ham qo'ysangiz mushkul bo'lmaydi. Men aytgan homepage bo'lsin deyacağım. Homepage qo'ying. Son bu yerdan bir dana nima oshiyon return uchun material appda nima bilan return etib bilasiz bayt. Bayt bilan scaffold material appga bo'lsin bazga deb bilamiz. Bir safha aslimiz bo'liyor. Ya'ni return scaffold desak bo'lsa, ya'ni bir safha ochilajak bo'lamiz bo'liyor. Ya'ni C sharpda user control deyotadi. Form user control. Ya'ni return scaffold desa, ya'ni misli user control bo'liyor. Xo'p. Men nima uchun return uchun scaffold scaffoldning aşağıdan beraman uchun bir dana app bor. App borki vaqtida bular qo'shiyoruz. O'z-o'zi bozgachdan nima uchun qo'shiyor? Masalan, title'ni veriyoruz. Text. Masalan bo'lsin, welcome. Masalan, welcome to my application. Welcome to my application deyip biteceğiz mesela yerden. Son yerden geliyoruz bular ne veriyoruz? Background color. Don't colors. Mesela blue. Son background color'ı safan background color'ını yukarıdan gelip aşağı scaffold'un ritmi scaffold'un aşağıdan gelip safan rengini tayin edeceğiz. Mesela colors red bo'lsin deyacak. Xo'p, endi bilaverga ko'rkazmay har vaqt berinacha bilan endi bu yerdan nimani tayin etamiz? Bilaverdan yon qaysi safamizni tayin etamiz. Safamizniki tayin etamiz, bu yerdan bir dana qavs bos, qavs bosda beraveramiz. Xo'p, home page. Yon home page'ing debug banner, debug check mode bannerni nima qo'yamiz? False qo'yamiz. Debug check mode bannerni. Xo'p, endi keldikmi bir gezak bilan hot restart etamiz. Bir qancha daqiqa vaqtimiz bor. Bilar, bu yerga keldi, ammo home page'ing ichine qarang, bu ochdi. Endi billarda boyat xo'p, nima kerak? Bilar qarang, bu yerga keldik home page ichida. Return etdik scaffoldni. Bu yerda boyat bilar o'g'illinchi safhamiz bo'lmaydi, home page'imiz, ya'ni bo'lmaydi do'stlar. Hadi bilanki, ya'ni nat bo'lsinki, ham bu yerda nima bo'lsin, ham bu ba'ziga bo'lsin, nera ba'ziga bo'lsin, min darsim ichine qo'yish ba'ziga edib berilgan. Onun uchun. Xo'p, endi kelaman do'stlar. Bu yerdan nima uchun? Xo'p, bu yerdan bir dana xo'p driverni qo'shib o'tirmay so'ngra o'rdan. Endi mana bir dana button qo'shajak kelajak. Billar Onuň içinden soň näme etjek diýdik? Ýagny bir zatlar näme edip biljek? Ýagny bir zat enjam berip bilsin diýjek. Hop, indi men berden gelýän, ýaňkyny fikrim bolmady. Men başga zat näme edýär? Men Ctrl X etýän. Goşan näme? Material. Materialyň içinden berden home berýärsin. Home'un scaffold'e beren näme etjek? Type etjek. Hop. Ýaňky bölümi alet boldy. Ama geldik. Hop. Aslan asıl gerek eken. Material. Hop, harap olmadı. Indi geliyorsunlarında aşağıda birden önem veriyoruz. Body. Body veriyoruz bana hemen. Safe area. Body bana safe area verdik mi? Sonra verdim buradan semicolon hop comma qo'yamiz. Comma qo'ydik mi, verdim buradan child qiymatlarni. Body nima child qiymatlari. Child nima masalan bo'lsa nima column. Column ichida birdan column birdan children qiymatlari. Children birdan text button. Text button qiymatli. So'ng berdim uni her raqam holatlari va on presetmi? Yani başka text button. Hop, text button birdan on preset qiymatli. On presetdan birdan qavs va qavs ko'cha qavs buzruq qiymatli. So'ng berdim birdan kelib yana bir birdan child qiymatli. Bir childni nima etasiz? Qo'yasiz text. Textning ichine bitasiz bular masalan next page. Ama bu yukarıda geldi. Men aytacak ortada gelsin diye. Bu yerdan children üstünden var yani main axis alignment, main axis alignment dot center qo'ying. Bu yerda bo'ldi. Endi cross axis alignment. Cross axis alignment dot center. Hop, bu yerdan geliyorum. Hot restart veriyorum. Hop, buni nima qo'ying? Start qo'ying. Dashri bo'ldimi? Bo'lgan yo'q. Buni center. Hop, bu yerdan ham kelib hop, bundan bergan yo'q. Bu yerdan ham center qo'yasiz, nima deb. Bu boyat nimada bo'lmali? O'rtada bo'lmali. Böyle alignment qilmasi bo'lsa bermichiga. Xo'p, berdilar safe area boyat nima etmali? Bermadilar safe area. Berdikmi so'ng bolani yoqlasa. Xo'p, bu childdan bilan uchiriyoruz. Shu contact action remove this widget. So'ng birdan child qo'yasiz. Bu yerdan nima qo'yasiz? Center. Biler bo'ldi. Endi geliyoruz. Biler bunun background color'ını tayin edeceğiz. Bu yerdan tayin etib bilmaymiz. Bu yerdan style biteceğiz. Style text button dot style form. Style form'un içine geliyoruz. Bir background color. Colors dot misalım olsun blue. Ben açacağım bunun font size'ını bulsun diyecek. Style text style font size C. Next page bo'ldi. Endi men aytacak her an vaqtki bu klik bo'lsam, ya'ni boshqa bir safar aytdim diyecek. Yana berdim unisini rosa kelgach new dart file. Bu yerdan bittasi nima? Xo'p. Yana boshqa joyga kelgansan, so'ng ketaveradi. Ya'ni boya tili bergan o'tgan. New dart file, masalan, student qo'ying. Student qo'ydikmi, bu yerdan birdan nima uchun mana import etamiz. Import material.dart. Bu yerdan bitta nima state, birdan stateless. Masalan, stateless bo'lgan student page. Student page qo'ydikmi, bu yerdan birdan return etamiz nima scaffold. Scaffoldga return etdikmi, so'ng bu yerdan birdan nima kerak? App bar. Yana birdan app bar kerak. App barning ichini bu yerdan title'ni beramiz. Nimasini? Title'ni. Title olmasin text. Text olmasin, masalan, student page. Student page qo'ydikmi, bu yerdan background color colors, masalan, bo'lsin white. So'ng bu yerdan background color colors dot red. Xo'p, so'ng redga berdikmi, endi bu yerdan kelyapsiz bular endi bu qadarda kafe deyacak. So'ng kelyapsiz bular home page'ing ichine. Home page'ing ichine keldikmi, bu yerdan next mana bu buttonning on pressning ichine bitamiz. Birdan nima navigator. Navigatorga berdikmi, so'ng bu yerdan birdan dot push. Dot push context bereceğiz. So'ng bu yerdan contextga berdikmi, birdan material, hop, mana aşağı tushiramiz. Material page route. Material page route builder dot context. Context مساوي و بزرگتر از student page. Student page semicolon. Error yo'qmi? Germanda nimadan qilamiz ko'raylikki, na raqam bo'ldi. Ya'ni bular shu butun kodlarimiz javob berdimi yo javob bermadi? 1 2 3. Qarang, berabillara bir safhani ochildi, javob berildi. Xo'p, bilan kodlarimizni durust ekan. Xo'p do'stlar, qarang, bular safhani ochmoqni o'rgandik va yapmoqni o'rgandik. Qarang, endi appar ko'rsatdim, so'ng bu yerdan yapmoq ham o'zi keldi. Endi kelinglar do'stlar, bizlar ham umidvormanki, bizlar ham bilib olmasangiz. Endi kelinglar drawer ishlaysiz. Ya'ni Drupal'dagi ko'ryapsiz, sizlar masalan bermasangiz, bundan birda kelin mana drawer yapıyorlar. Ama kayıt toparlarınızdaki berdim menü oluyorsunuz. Sizler menü diyorsunuz. Ama bunda ne yapıyor? Drawer yapıyor. Xo'p, agar bo'lsa, bo'lmasa so'ng unda kirasiz. Bu yerdan bitta ko'ryapsiz, apparat birdana nima berasiz? Drawer. Drawer. Drawer berasiz. Drawerning ichini berdan kelyapsiz. Birdana child qiymatli childdan birdana column. Column ham birdana children. Children ham birdana ham nima? Text button. Xo'p, bu yerdan kelyapsiz bular do'stlar, nima ishlatamiz? Bityapsiz. Text button deb bitdikmi? Xo'p, bu yerdan text button deb bitdikmi? Bu yerdan kelyapsiz, bular ichidan kelyapsiz, bu yerga bityapsiz, masalan, mana nima berasiz? Style berasiz. Text button dot style form. Background color, colors. Colors dot nima? Misol bo'lsin white. Xo'p, black, конечно. Bilan birdana nima, child kim ekan? Childdan text. Nima qilaman? Setting style, text style, foreground, colors dot white. Xo'p, buni ham keyin error beryapti. Bu yerga keldik, text button. On preset bermayapmiz. On presetni mushaxxas etamiz. So'ng gelos bera. Xo'p, bu yerga kelmayman bir gezak. Errorimiz bor diyor. Bu yerda foreground color colors dot white. Buni ham keyin berar. Bu yerda hammasini o'chirib ko'raylik. Qarang, bu yerda bular birdana menu ijod bo'ldi. Hola. Qarang, yuqorida bular birdana text buttonimiz bo'ldi. Qarang do'stlar, men buning az kamragini qo'shdim. Endi qalanini sizlar qo'shing. Vazifa qaniyingiz berasizlar. Ya'ni bular uni hamma kodlarni o'qib ketib qaramaysizlar, bir zatiga o'tkazgan. Har men tamom edim yo'q. Ya'ni bu tasmim oldim ki shuni tamom edim. Ya'ni sizlar vazifa qaniyingiz so'ng men bitirgan bilan vazifa qaniyingiz ega qo'sha bilsangiz ko'p yaxshi, ega qo'sha bilmasangiz men darsda sizlar bilan qo'shan ega qo'sha bilmayman deb qo'yman do'stlar. Ya'ni biroz kim ustini ko'rishadimki qo'sha bilingiz yana. Biz start bo'yicha biroz qilsak. Har vaqtiki sizlar barnomani ishlasan do'stlar, boshqa barnomalarning ichiga ketmas. Chunki ular ag'irroq bo'ladi. Shuning uchun telefoningiz jamg'arlik yuritilamiz. Qarang do'stlar, bular hamma bular bir chetdan roqqa ketdi. Og'la home page ichiga keldik. Bu yerda next page bosasiz, yanaga keldik. Bularni sizlar ishlamay bu yerdan birdan abba o'xshaydi. Bu yerdan keldik. Mana bunday zatlari ular nima etib bu yerdan izofa etdi. Qarang hoyla. Mana men yana qo'shaman o'rgatdim. Mayda do'stlar, boshqa holatni sizlar qo'shing, chunki bular o'qib ketdi. Ya'ni mana ichiga keldim, bir ijod etdim zaxirat. Mumkin bu yerga keldim. Bularni ikkisini qo'shgan. Qarang do'stlar, buni berni bitmek ev narsani do'stlar, ya'ni qiyin zatda. Gel mesela men birdan dart file qo'shdim, bir nom Abdulla Qarqin deb qo'shdim. Bu yerdan birdan body berdim, bir nom separation child berdim, text birdan text child berdim. So'ng bu yerdan text berdim, bitdim. O'zgarib zatni mana bu yerdan bitdim. So'ng bu yerdan style berdim, text style font size. Qarang, mana shunday deb ketdim. Men qadam shu. Janadan qina. Men qamir boshqada qo'yiladi. Xo'p do'stlar, bugungi bilan darsimiz bu bo'ldi. Umidvormanki, bugungi dars bilib olamiz. Vazifa qilingiz ham do'stlar mana shu qo'shakillasiz, ustini har qaysi ustini kelsa, so'ng qo'shadi. Berasan har qaydan bilsangiz bitib olasiz. Xo'p do'stlar, bir dars sizlarga aytmadim. Mana bu yerdagi aslidagi xati nima beriladi do'stlar. Yana sizlarga o'rgatacak. Home page ichiga borasiz do'stlar. Bu yerdan kelyapsiz, birdan divider ochasiz. Divider ichidan mana buni aytasiz. India indent bo'lsaning bir tarafdagi xatini munajak nimasini oladi. So'ng indent bo'lsaning bir tarafdan oladi. Height bo'lsaning 0, ya'ni yuqori oladi. So'ng do'stlar, colorni black etdim. So'ng har raqam color sizlar qo'yib bilasizlar. Xo'p do'stlar, men sizlarga endi ko'p vaqtingizni olib o'tirmayin. Mana shu slotlar izofa etdim, so'ng boshqadan bu yerga keldim, text button uchun birdan alignment izofa etdim, ya'ni center left izofa etdim. Mana shu slotlar do'stlar, ya'ni ko'p zot yo'q. Ya'ni 5 kodini ko'rsating, sizlar taki yanglishma. Yanglish joyiga ketmadi. Sog' bo'ling, Xudo yo'lingiz, indiki darsda ko'rishamiz.